3 darsdan boshlaymiz darslarimizni. 3-dars bu urug'chilik jamiyati deb nomlanadi. Urug'chilik jamiyati bu o'sha so'nggi paleolit davridan o'tib boshlaymiz. Ya'ni so'nggi paleolit qadimgi tosh davrining eng so'nggi qismi hisoblangan so'nggi paleolit davridan o'tamiz. So'nggi paleolit davri avvalo uning davrini bilishimiz kerak. Bu davr 40-12 ming yilliklarda o'z ichiga oladi. Qadimgi tosh davrining eng so'nggi davri hisoblanadi. Bu davrda bo'lgan birinchi ma'lumotni biz eslab qolishimiz kerak. Birinchi nomer qo'yib ketaman. Xuddi shunaqa tartibda o'shanaqa men nomer qo'ygan tartibda yodlaymiz. Birinchi bo'lgan narsa e'tibor beramiz, toshga ishlov berish texnikasi va mehnat qurollari yasash usullari o'zgardi. E'tibor beramiz. Demak, so'nggi paleolit davrida bo'lgan birinchi va eng muhim voqea bu o'sha inson toshga ishlov berishning texnikasini va mehnat qurollari yasash usullari o'zgardi. Ikkinchi bo'lgan voqeaga e'tibor beramiz. Ikkinchisi bu odamning aqliy qobiliyati ham plus tashqi qiyofasi ham o'zgardi. Bu ikkinchi bo'lgan voqea. Demak, bir mehnat qurollarini yasash usullari o'zgardi. Ikki insonning aqliy qobiliyati va qiyofasi ham o'zgardi. Uchinchi, bu testlarda ko'p chiqadigan savol, uchinchi so'nggi paleolit davrida hozirgi qiyofadagi odam Kromanyon odam turi yashab boshladi. Demak, so'nggi paleolit davri 40-12 mingliklar o'z ichiga oladi. Mazkur davrdagi dastlabki 3 ta muhim kashfiyot. Birinchisi, toshga ishlov berish usullari o'zgardi. Ikki, insonning fikrlash qobiliyati va aqliy qobiliyati o'zgardi. Qiyofasi. Uchinchisi, hozirgi qiyofadagi odam, ya'ni Kromanyon odam yashadi. Hurmatli abituriyentlar, so'nggi paleolit davrining yodgorliklari O'zbekiston hududidan quyidagi joydan topilgan. Birinchisi Samarqanddan topildi. So'nggi paleolit yodgorligi. Ikkinchisi Toshkent viloyati Ohangaron daryosi bo'yidagi jahonga mashhur Ko'lbuloq yodgorligi. Uchinchisi vodiy, ya'ni Farg'ona vodiysidan topildi. So'nggi paleolit davrining O'zbekiston hududida 3 ta yodgorligi bor ekan. Birinchisi Samarqand, ikkinchisi Ko'lbuloq, uchinchisi Farg'ona vodiysi. Shularning ichidan sizlarda Ko'lbuloq manzilgohi qayerda degan savol bo'lsa, albatta Toshkent viloyatining Ohangaron daryosi bo'yida bo'ladi. Keyingi ma'lumot diqqat qilamiz. So'nggi paleolit davrida buni agar biz manzilgohlarni 4-ma'lumot deb oladigan bo'lsak, demak biz 5-ma'lumotga kelamiz. 5-ma'lumotga kelganimizda inson endi shu yerda e'tibor beramiz, men chizib qo'yaman, kesuvchi va arralovchi e'tibor beramiz shu jumlaga. Ya'ni inson endi mazkur davrda kesuvchi va arralovchi mehnat qurollarini yasab boshladi. Ayni 6-ma'lumotga qaraymiz. 6-ma'lumot bu fetishizm bilan bog'liq. Ya'ni inson aynan so'nggi paleolit davrida munchoq, tumor va uzuk yasadi. Demak, so'nggi paleolit davrining 6-ma'lumotga keladigan bo'lsak, inson mazkur davrda munchoq, tumor va uzuklar yasadi. 6 ta ma'lumot ketdi. Diqqat, 7-ma'lumot. So'nggi paleolit davrida inson o'z rivojlanish tarixida bir bor yuqori pog'onaga yuksaldi. Ya'ni nima bo'ldi? Inson bir bor yuqori pog'onaga ko'tarildi. 8-ma'lumot sifatida inson urug' jamoasiga birlashdi. Bu 8-kashfiyot edi. Demak, 7 inson bir pog'onaga yuksaldi, 8 inson urug' jamoasiga birlashdi. 9-ma'lumot, albatta so'nggi paleolit davrida insoniyat tarixida qabila paydo bo'ldi. Demak, 8 urug' jamoasi, 9 qabila paydo bo'ldi. 10-ma'lumot, diqqat qilamiz. Inson mazkur davrda turar joy qurildi. Testlarimizda tushadi, inson qaysi davrda turar joylar qurilish boshlandi desak, so'nggi paleolit va turar joyi tagiga chizib qo'yamiz, muhim ixtirosi. Ya'ni so'nggi paleolit davrining muhim ixtirosi nima desa, mana shu tepada masalan 9 ta ixtiro bo'ldi. 9 ta ma'lumot bo'ldi, lekin mazkur davrning eng muhim ixtirosi bu o'sha turar joylarning qurilishi edi. 11-ma'lumot yozib qo'yamiz. Inson kiyim-kechakda hayvon terisidan foydalana boshladi. Demak, so'nggi paleolit davrigacha ma'lum, lekin aynan so'nggi paleolit davridan boshlab insonning kiyim-kechagi hayvon terisidan bo'ldi. Demak, bu aynan 11-ma'lumot edi. 12-ma'lumot diqqat qilamiz. 12-ma'lumot o'tgan ikkinchi darsimizda ham aytgan edik. 12-ma'lumot bu sun'iy olov kashf qilindi. Bu aynan so'nggi paleolit davrining 12-ma'lumoti. So'nggi paleolit davrining 12 ta ma'lumotni ko'rdik. Oxirgi ma'lumot bu olov, ya'ni sun'iy olov kashf qilindi. Birdan men 13-ma'lumotda ham aytib yozib qo'yaman, ya'ni sizlar bilasizlar, qoyatosh suratlari, ya'ni rassomchilik. Demak, so'nggi paleolit davrida biz 13 ta ma'lumot ko'rdik. Ya'ni mazkur davrning 40-12 minglik oid ekanligini biz shunchaki bilishimiz kerak. Undan boshlab birinchi ma'lumot, ya'ni toshga ishlov berish usullari va texnikasi o'zgardi degan ma'lumotdan to oxirgisi, ya'ni mana bu 13-ma'lumot, qoyatosh suratlari paydo bo'ldi so'nggi paleolit davri degan ma'lumotlar aynan DTSda darslikda so'nggi paleolit davriga oid 13 ta ma'lumot sifatida kiritilgan.
Yaxshi. Buni yodlaymiz, har bittasini yodlaymiz, nomer qo'yib yodlaymiz, 1 nima, 2 nima, 3 yoki va hokazo 13 gacha yaxshilab yodlab olamiz va buni qayta o'qiymiz. Pastda testlarda aynan mana shu ma'lumot berilgan ma'lumotlardan savollar bo'ladi. Keyingi davr bu mezolit davri. Diqqat qilamiz. Mezolit avvalo o'rta tosh davri degani. Diqqat bilan qaraymiz, chunki mezolit davri boshqa davrlarga xos bo'lmagan ayrim xususiyatlari bor. Shunga e'tibor beramiz. Mezolit davri o'rta tosh davri, mezolitning yoshi 12-7. Tabiiy o'sha 40-12 so'nggi paleolit davri bo'lgandan keyin 12-7 ming yillik aynan mezolit davri bo'ladi. Mezolit davrida bo'lgan eng muhim ixtiro, diqqat, mezolit davrida bo'lgan birinchi muhim ixtiro muzlik davri tugadi. Muzlik davri tugadi. Chunki testlarda muzlik davri haqida shunaqa savol tushadi. Muzlik davri qachon boshlandi? Yozyapmiz. Ilk paleolitning oxirida. Ilk paleolitning oxirida boshlandi va mezolit davri tugadi. Demak, buyuk muzlik davri qachon boshlandi desam, ilk paleolitning oxirida boshlandi, qachon tugadi? O'sha mezolit davrining boshlanishi bilan. Yaxshi. Albatta, mezolit davrida iqlim ancha ilib boshladi endi. Butun dunyo iqlim sharoiti ilib boshladi. Muzlik davri tugadi, iqlim ilidi va davrning keyingi muhim ixtirosi bu o'q yoy kashf qilindi. Bu endi juda ham ko'p testlarda o'ynagan savol, o'q yoy qaysi davrda kashf qilindi? Aynan mezolit davri. Hozircha 3 tagina ma'lumot ko'rdik mezolit davrida. Birinchi ma'lumot muzlik davri tugadi, yaxshi. Ikkinchi ma'lumot iqlim ancha ilib boshladi, yaxshi. Uchinchi ma'lumot o'sha inson bu davrda o'q yoyni kashf qildi. Aynan o'q yoyni kashf qilgandan keyin diqqat qilamiz, inson endi chopqir va qushlarni ovlash imkoniyatiga bo'ldi. O'q yoyning o'sha yordami tufayli. Demak, 4-ma'lumot endi inson ancha hayvon va qushlarni ovlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Demak, mezolit davrini biz ko'rganimizda 4 ta ma'lumot ko'rdik. Muzlik davri tugadi 1, iqlim isib boshladi 2, o'q yoy kashf qilindi 3 va aynan o'q yoy yordamida inson endi chopqir hayvonlarni ovlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Keyingi ma'lumot mezolit davrining oxirida. Hamma bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumot bu. Mazkur davrning e'tibor beramiz. Men chizib qo'yaman oxirida. Chunki testlarda boshida, o'rtasida degan chalg'ituvchi savollar bo'ladi. Oxirida inson itni qo'lga o'rgatdi. It xonakilashtirildi. Mezolit davri oxirida inson qaysi hayvonni qo'lga o'rgatdi desa, itni qo'lga o'rgatdi. Keyingi ma'lumot yegulik zaxirasi chizib qo'yamiz. Mana. Aynan mazkur davrda, mezolit davrida yegulik zaxirasi paydo bo'ldi. Ya'ni o'q yoyning kashf qilinishi, ovlashni, juda ham o'sha hayvonlar va qushlarni ovlashni vujudga keltirgan bo'lsa, itning qo'lga o'rgatilishi juda ko'p hayvonlarni ovlashni imkoniyatini berdi va insonda endi yegulik zaxirasi degan narsa paydo bo'ldi. Ya'ni ortiqcha mahsulot paydo bo'ldi. Mezolit davrining oxirida chizib qo'yamiz. Old Osiyoda, mezolit davrining oxirida Old Osiyoda yangi ikkita tarmoq paydo bo'ldi. Ziroatchilik va chorvachilik. Mezolit davrining oxirida deganda qachon ziroatchilik va chorvachilik paydo bo'ldi desa, birdaniga mezolit davrining oxirida demaymiz. Chunki uning mintaqasi bor. Aynan qayerda? Old Osiyoda. Old Osiyoda ziroatchilik bilan chorvachilik qachon paydo bo'lgan desa, mezolit davrining oxirida bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekiston o'zi O'rta Osiyo hududida mezolitning 100 dan ortiq yodgorligi bor. 100 tadan ortiq katta-kichik yodgorligi bor. Kelishdik. Demak, mezolit davrining oxirida birinchi bo'lgan narsa inson itni qo'lga o'rgatdi. Itni qo'lga o'rgatgandan keyin yegulik zaxirasi paydo bo'ldi. Tushunarli. Xuddi shu davrda, ya'ni mazkur davrning oxirida Old Osiyoda ikkita yangi tarmoq paydo bo'ldi. Ziroatchilik bilan chorvachilik. Yaxshi. Keyingi ma'lumot mezolit davriga oid O'rta Osiyoda 100 dan ortiq yodgorlik bor. Endi mazkur yodgorliklar qaysi hududlarda joylashgan? Birinchisi Farg'onaning tog' va tog'oldi viloyatlarida, tumanlarida. 2 Toshkentda, 3 O'zbekistonning janubida. Buni shunchaki konkretni yodlab qo'yishimiz kerak. Mezolit davriga oid O'rta Osiyo hududida 100 dan ortiq yodgorlik bor. Ular 3 ta joyda saqlanib qolgan. Farg'onaning tog'li va tog'oldi tumanlarida 1, Toshkentda 2, O'zbekistonning janubida 3. 3 ta mazkur hududda joylashgan eng mashhur yodgorliklar: Obishir, Qo'shilish va Machay. 3 ta yodgorlik ko'p testlarda o'ynaydi. Mana mazkur yodgorliklar qaysi davrga oid? Mezolit davriga oid. Obishir, Qo'shilish, Machay. Keyingi yodgorligimiz bu Zaravutsoy. Zaravutsoy qoyatosh suratlari. Mufassal. Demak, Zaravutsoy qoyatosh suratlari ham aynan mezolit davriga oid. Unda Zaravutsoy darasida asosan o'sha qoyaga chizilgan surat tasvirlari berilgan. Demak, mezolit davriga oid yodgorliklar 3 ta mintaqada, demak, Farg'ona, Toshkent, O'zbekistonning janubi tushunarli. Ular eng mashhurlari Obishir, Qo'shilish, Machay va Zaravutsoy. Shular ichida qaysi birida qoyatosh suratlari, rasmlari ancha mufassal berilgan desa, aynan o'sha Zaravutsoyda bo'ladi. Demak, mezolit davrini qaytaramiz. Mezolit davri demak, O'rta tosh davri 1, yoshi 12-7, yaxshi. Mezolit davrining boshlanishi bilan muzlik davri tugadi. Biz esladik, muzlik davri ilk paleolitning oxirida paydo bo'lgan edi.
Yaxshi. Mezolit davrida iqlim isidi, ancha tabiiy bu muzlik davri tugagandan keyin. Keyingi ma'lumot, mezolit davrida inson o'q-yoyni kashf qilib, chopqir hayvonlarni ovlash imkoniyatiga ega bo'ldi. Mezolit davrining oxirida inson itni qo'lga o'rgatib, yegulik zaxirasi paydo bo'ldi. Xuddi shu davrda, mezolit davrining oxirida Old Osiyoda e'tibor beramiz, mintaqasiga e'tibor beramiz. Old Osiyoda ziroatchilik bilan chorvachilik paydo bo'ldi. O'rta Osiyoda mazkur davrning 100 dan ortiq yodgorligi bor. Ular 3 ta mintaqada: Farg'onada, Toshkentda, yoki O'zbekistonning janubida. Xo'sh, o'sha 100 dan ortiq yodgorlikning eng muhimlari Obishir, Qo'shilish, Machay yodgorliklari. Va 4-inchisi Zaravutsoy. Zaravutsoyda aytdik, yana qaytaramiz. Zaravutsoyda aynan mezolit davriga oid qoyatosh suratlarining tasviri berilgan. Keyingi ma'lumot, diqqat qilamiz, keyingi o'sha davr bu aynan neolit davri. Insoniyat tarixida inqiloblar davri nomi bilan kirgan neolit so'zining ma'nosi avvalo yangi tosh davri degani. Chunki hozir e'tibor beramiz, so'nggi paleolit va mezolit davriga nisbatan neolit davri sal murakkabroq. Bu yerda ma'lumotlar sal bir-biriga ancha uyg'unlashgan, shuning uchun e'tibor beramiz. Neolit bu 3-davr, yangi tosh davri degan o'zbekchasini taki o'zi bilib turibmiz. Neo, ya'ni yangi degani. Endi mazkur davrda qadimgi sharqda ishlab chiqaruvchi xo'jalik, ya'ni dehqonchilik va chorvachilikka inson o'ta boshladi. Mana. Demak, neolit yangi tosh degani. Neolit davrida qadimgi sharqda, ya'ni to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsak, aynan bizning mintaqada inson yangi xo'jalikka o'tdi, ya'ni ishlab chiqarish xo'jalik. Mana bunda eslab qoling, ichida yozilgan, mana e'tibor beramiz. Ishlab chiqaruvchi xo'jalik nima? Mana ishlab chiqarish xo'jalik bu aynan dehqonchilik bilan chorvachilik. Hurmatli abituriyentlar, bilib qo'yinglar, ishlab chiqaruvchi xo'jalik bor. O'rta asrlarda tovar xo'jaligi bor, natural xo'jalik bor. Ana shuning uchun har bir insoniyatning mashg'ulotini, o'sha nomlarini bilishimiz kerak. Ishlab chiqarish xo'jalikka nima kiradi degan savol bo'lsa, bo'ldi. Ishlab chiqarish xo'jalik bu dehqonchilik bilan chorvachilik. Bu davr inson qadimgi sharqda ishlab chiqarish xo'jaligiga qachon o'tdi? Neolit davrida. Neolit degani yangi tosh degani. Mana shu ma'lumot, ya'ni chorvachilik va dehqonchilik neolitning katta ixtirosi. Haliki biz esladikki, o'sha so'nggi paleolit davrining eng muhim ixtirosi nima deganda biz turar joy qurishni test qilib olgan bo'lsak, ana endi urg'u beramiz. Neolit davridagi eng katta ixtiro bu aynan ishlab chiqarish xo'jalik, ya'ni dehqonchilik va chorvachilikka o'tish edi. Albatta biz davrda yoshini aytishimiz kerak, bu davr 6-4 mingillikni o'z ichiga oladi, neolit davri. Endi arxeologlar neolit davrining boshlanishini chizib qo'yaman, sopol idishlarning yasashning kashf etilishi bilan belgilaydi. O'zi neolit davrining dastlabki o'sha mavzu bo'yicha qismlarida ikkita muhim savol bor. Bittasi neolitning katta ixtirosi chorvachilik va dehqonchilikka o'tish bo'lsa, neolit davrining boshlanishini arxeologlar qaysi voqea bilan bog'laydi desa, sopol idishlar yasashning kashf etilishi. Aynan neolit davrida insoniyat endi sopoldan idishlar yasab boshladi. Keyingi ma'lumot bu o'sha mikrolit haqida gaplashamiz. Hurmatli abituriyentlar, biz o'tgan darsda chopper haqida gaplashgan edik. Chopper yana bir eslab ketamiz. Chopper bu bir tomoni o'tkir mayda tosh qurollar edi. Bir tomoni o'tkirlashtirilgan. Mehnat va ov qurollari edi. Endi mikrolit bu mayda tosh qurollar. Arxeologiya fanida kichik mayda tosh qurollar nima degan savol bo'lsa, sizlar mikrolit deysiz. O'zi mikro kichkina degan, o'zi aytib turibdi nomidan. Lit bu tosh. Demak, mikro kichkina, lit tosh. Ya'ni kichkina tosh qurollar nima deyiladi desa, mikrolit deyiladi. Faqatki mikrolitga bittagina e'tibor berishimiz kerak. Mikrolitlar qaysi davrlarda? Avvalo mikrolit e'tibor beramiz, mezolitda kashf qilindi. Kelishdik, mikrolit mezolitda kashf qilindi, lekin neolit davrida ham foydalanildi. Demak, mayda tosh qurol mikrolit kashf qilindi mezolitda, foydalanildi neolitda ham. Keyingi savol, neolit davrida inson endi qurollarni silliqlash va parmalashni o'rganib oldi. Mana, e'tibor beramiz, bu ayrim testlarimizda juda ko'p uchraydi. Mana shu aynan mazkur ma'lumot, inson qaysi davrda qurollarini silliqlash va parmalashni o'rganib oldi desa, aynan neolit davrida. Ketdik keyingisi. Neolit davrining keyingi ma'lumot, inson o'troq turmush tarziga o'tdi. Bu alohida ma'lumot. O'troq turmush tarziga o'tdi. Keyingi ma'lumot, insonda endi doimiy turar joy qurish imkoniyatiga bo'ldi. Biz hozirgina yana bitta ma'lumot eslaymiz. Turar joyni o'zi bo'lsa, so'nggi paleolitda, agar doimiy turar joy bo'lsa, bu neolitda. Yaxshi. Keyingi ma'lumot, inson endi paxsadan uy qurib boshladi. Kelishdik-a? Demak, o'troq turmush tarzi neolitda, turar joy emas, doimiy turar joy neolitda, paxsa uylar neolitda. Keyingi ma'lumot aytamiz, urug' jamoalarining manzilgohlari
Yana eslaymiz, boyagi ma'lumotni urug' jamoasi o'zi, ya'ni birini eslaymiz, urug' jamoasi bilan qabila so'nggi paleolitda edi. Urug' jamoasining manzilgohi esa neolitda degan ma'lumot keladi. Neolit davrini boshdan bitta qaytaramiz. Neolit yangi tosh. Neolitda qadimgi sharqda ishlab chiqarish xo'jalikka o'tildi. Ishlab chiqarish xo'jalik bu dehqonchilik va chorvachilik. Yaxshi. Neolit davrining katta ixtirosi aynan chorvachilik va dehqonchilikka o'tilishi, katta ixtiro deb urg'u beramiz. Neolitning yoshi 6-4 ming yillik. Yaxshi. Neolitning boshlanishini arxeologlar nima bilan bog'lashadi? Sopol idishlarining yasashning kashf qilinishi bilan. Ya'ni yana qaytaramiz, aynan neolit davrida inson sopol idishni yasab boshladi. Keyingi ma'lumot, mikrolit, mayda tosh qurol ekan, paydo bo'ldi mezolitda, foydalanildi neolitda ham. Keyingi savol, aynan neolit davrida inson toshni silliqlash va parmalash usulini o'rgandi. O'tiroq turmush tarzi, doimiy turar joy, paxsa uylar, urug' jamoasining manzilgohi bir butun holatda hammasi aynan neolit davrida. Keyingi ma'lumot. O'tiroq turmush tarziga o'tish va mehnat qurollarining takomillashuvi, ikki nuqta qo'yib qo'yaman shu yerda, ona tilida ishlanishlar tariqasida o'tiroq turmush tarziga o'tish va mehnat qurollarining takomillashuvi jamoalarning dehqonchilikka o'tish imkonini berdi. Mana. Endi bu o'zi alohida testda o'ynagan savol. Neolit davrida dehqonchilikka o'tib borishga imkon bergan ikkita omilni belgilang. Birinchisi, o'tiroq turmush tarziga o'tdi insoniyat, ikkinchi mehnat qurollari takomillashdi. Aynan o'tiroq turmush tarziga o'tish va mehnat qurollarining takomillashuvi neolitda dehqonchilikka o'tish imkonini berdi. Keyingi va eng muhim ma'lumot bu aynan neolit davrida dehqonchilik va chorvachilikni sizlar bilasizlar, ya'ni ishlab chiqarish xo'jaligi neolitda paydo bo'ldi. Dehqonchilik va chorvachilikning neolitda rivojlanishi neolitda mutlaqo yangi bir soha, ya'ni hunarmandchilikning shakllanishiga olib keldi. Mazkur ma'lumotlarni, hurmatli abituriyentlar, shunchaki men sizlarga tushuntirib beryapman hozir, chizib beryapman. Sizlar xuddi kitoblaringga men chizgandek qilib chizib, videodan o'rganib, buni albatta qayta takrorlash kerak. Chunki biz hozir urug'chilik jamiyatini o'tyapmiz. Mazkur davrda shunchaki bir marta o'qib ketgan bo'lmaydi. Qayta takrorlashimiz kerak. Pastda testlarda hali yana ko'ramiz. Dehqonchilikka o'tish imkonini bergan narsa o'tiroq turmush tarzi bilan mehnat qurollarining takomillashuvi. Aynan neolitda dehqonchilik va chorvachilikning rivojlanishi yangi bir soha, ya'ni hunarmandchilikdan olib keldi. Hurmatli abituriyentlar, hunarmandchilik degan yangi sohaning o'zi alohida testlarda yillardirki tushadi, ya'ni shunaqa tushadiki, hunarmandchilik qaysi davrda paydo bo'ldi. Alohida shunaqa bir butun holatda olinadi, bo'ldi. Hunarmandchilik bu o'sha neolitda, qayta aytaman. Keyingi ma'lumot, neolitda kulolchilik va to'quvchilik. Bu hunarmandchilikning sohalari. Hunarmandchilik shakllandi neolitda, aynan uning sohalari bo'lgan kulolchilik va to'quvchilik ham neolitda paydo bo'ldi. Tushunarli. Biz hozir sizlar bilan mana shu videoda, ya'ni 3-paragrafning urug'chilik jamiyatining ikkita davrini o'tdik. Birinchi davri so'nggi paleolit, ikkinchi davri o'sha mezolit, uchinchi davri neolit. Yaxshi. Endi biz birinchidan qaytaramiz. So'nggi paleolitdan kelamiz. So'nggi paleolitni biz o'tdik. 13 ta ma'lumot ekan. Mezolitda hammasini o'tib bo'ldik. O'q-yoy, o'sha ov, itni qo'lga o'rgatdi dedik, yegulik zaxirasi dedik, 100 dan ortiq yodgorligi bor dedik, obishiri qo'shilish machay dedik. Mezolitning qoyatosh suratlariga yodgorligi, zaravutsoyligini esladik. Inqiloblar davri bo'lgan neolitga kirib keldik. Neolitning hamma testini men sizlarga chiroyli qilib o'rgatdim, chizdirdim. Faqat sizlardan qilinadigan talab, men o'rgatgan joylarda xuddiki men chizgandek qilib chizib yodlash sizlarning vazifalaring. Yaxshi. Yana qaytaryapman, hurmatli abituriyentlar. Neolitning aynan mazkur paragrafda neolitning ixtirolariga juda katta e'tibor beramiz. Aynan mana shu ixtirolarga, masalan, o'tiroq turmush tarzi, doimiy turar joy, paxsa uylar, urug' jamoasi emas, urug' jamoasining manzilgohi, hunarmandchilik, u bilan bog'liq bo'lgan kulolchilik va to'quvchilik hammasi neolit davrining yodgorliklari hisoblanadi. Shu bilan bugungi 3-paragrafga bag'ishlangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammalaringga omad, keyingi darslarga ko'rishguncha.